Davlat ramzlari bu har bir millatning g'ururi, iftixori. Azaldan ota-bobolarimiz yurt ramzlari, ayniqsa bayroqni doimo e'zozlab, uni jonidan ortiq ko'rib qadrlashgan. Bayroqni or-nomus deya bilishib, uning dushmanlar qo'liga tushmasligi yo'lida jon fido qilganlar. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganiga bu yil 29 yil to'ldi. Sana munosabati bilan joylarda o'tkazilayotgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlarda ham uning qadr-qimmati naqadar yuksak ekanligi e'tirof etilmoqda. Urganch shahridagi yoshlar markazida O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbir tafsilotlari dastlabki lavhamizdan o'rin olgan. Bayroqdagi moviy rang tiriklik mazmuni aks etgan mangu osmon va obihayot ramzi. Timsollar tilida bu yaxshilikni, donishmandlikni, halollikni, shon-shuhrat va sadoqatni bildiradi. Oq rang muqaddas tinchligimiz timsoli bo'lib, u poklik, soflik, beg'uborlik, orzu va xayollar tozaligi, ichki go'zalligimizning ifodasidir. Yashil rang tabiatning yangilanishi, ba'zi xalqlarda navqironlik hamda shodumonlikning ramzidir. Qizil rang vujudimizda jo'shib oqayotgan hayot irmoqlarini anglatadi. Navqiron yarim oy bizning tarixiy an'analarimiz bilan bog'liqdir. Ayni paytda u mustaqilligimiz ramzi hamdir. Yulduzlar esa barcha uchun ilohiydir. O'zbekiston davlat bayrog'i oddiygina timsol emas, balki mamlakatning tarixi va mafkurasi haqida aytib turadi. Bayroqdagi har bir belgida o'ziga xos tarixiy ma'no mujassam. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun 1991 yil 18 noyabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining navbatdan tashqari o'tkazilgan 7-chi sessiyasida qabul qilingan. Davlat bayrog'i va uning ramzi bugungi O'zbekiston sarhadida qadimda mavjud bo'lgan davlatlar bilan tarixan bog'liqligini anglatadi va respublikamizning milliy madaniy an'analarini o'zida mujassamlashtiradi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi tomonidan tashkil etilgan tadbirning mavzusi O'zbekiston bayrog'i taraqqiyot ramzi deya nomlanishi ham tarix va bugungi kun bilan uzviylik kasb etadi. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizning umumjahon davlatlari qatorida o'z nomi, o'z rutbasi, hurmat va e'tiborga ega bo'layotganida bayroqning ham ahamiyati va o'rni bor ekanini e'tirof etishdi. Ayniqsa bu holatni sportchilarimiz jahon arenalarida qo'lga kiritgan g'alabali onlarida yana bir bor his qilamiz. Bayroqning balandda xilpirayotganini ko'rib, har bir vatandosh qalbi faxr iftixorga to'ladi. Tadbir davomida harbiylar va maktab o'quvchilarining chiqishlari yig'ilganlarga yaxshi kayfiyat baxsh etdi. Shuningdek, faollar tashakkurnoma bilan taqdirlandilar.